Barchaga assalomu alaykum azizlarim. Bolgarskining foydali taraflarini men sizlarga gapirib beraman. Menga obuna bo'lib like bosing. Bolgarski. Bu bolgarskidan juda ham mazali taomlar tayyorlanadi. Ayniqsa bolgarski dolmasi, ya'ni galpsi juda ham mazali bo'ladi. Bu hammaga yoqadi. Bolgarskining foydali taraflari juda ham ko'p. Unda xuddi shokoladek baxt garmoni bor. U kayfiyatni ko'taradi. Stress va uyqusizlikdan xalos etadi. Bolgarskida fosfor, kaliy, magniy bor. Bu sabzavot vitaminlarga juda ham boy. Buni hamma biladi. Qonda tromb bo'lishini oldini oladi. Homiladorlarga ham juda ham foydali. Bulg'or qalampiri semirishga yo'l qo'ymaydi. Nerv va asab tizimlariga juda ham foydali. Qonni suyuqlashtirib, tromblar paydo bo'lishini oldini oladi. Immunitetni ko'taradi. Bu organizmni zararli xolesterinlardan tozalaydi. Bulg'or qalampiri kaliy va temir moddalarini saqlaydi. Bu o'z navbatida yurak faoliyatini va qon tizimini yaxshilaydi. Ko'zni ko'rish qobiliyatini yaxshilaydi. Bulg'or qalampiridan har xil taomlar va salatlar tayyorlab bemalol iste'mol qilsangiz bo'laveradi. Bugungi bulg'or qalampir, ya'ni bolgarskiy haqida bilganlarim mana shular. Menga obuna bo'lib like bosishni unutmang. Keyingi videolarimda ko'rishguncha hammalaring Allohimga omonatsizlar.